Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun sizlar bilan yana bitta ajoyib proyekt haqida gaplashib o'tamiz. Ushbu proyektimiz ancha davrdan beri ishlab kelmoqda. Bugun ushbu proyektimiz o'zini zapis qilishini davom ettirishini ma'lum qildi. Xo'sh, bu qanday proyektligi hammaga qiziq, albatta. Videoni qisqa qilgan holatda biz tezroq proyekt haqida gaplashishni boshlaymiz. Kanalga obuna qo'yishni unutmanglar va kanalga obuna qo'yib like bosganlar uchun maxsus 50 000 so'mlik voucherimiz bor. Demak, biz videoni boshlaymiz. Xo'sh, ushbu proyektimiz Minima deb nomlanadi. Minima nodasi. Bu narsa anchadan beri bor, lekin ko'pchilikning xabari yo'q. Shu proyekt haqida biz to'liqroq gaplashib o'tamiz hozir. Birinchi navbatda biz ushbu platformada ro'yxatdan o'tishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni sizning elektron pochtangiz orqali ro'yxatdan o'tiladi. Testnet tarmog'i hozircha 31 dekabrgacha barcha hamyonlar yangilanishi hamda tokenni qabul qilib olish uchun tayyor holatda bo'lish kerakligini xabar qildi loyiha adminlari tomonidan. 31 dekabrdan keyin tokenlar asta-sekinlik bilan tarqatiladi. Demak, ro'yxatdan o'tish uchun ushbu tugmani bosamiz. Xuddi mana shunday menyu kelib chiqadi bizga. Demak, biz ro'yxatdan o'tish degan tugmani bosamiz. Registratsiya degan tugmani bosamiz, bu yerda biz mamlakatimizni tanlaymiz. Bu yerda O'zbekistonni qidirib topamiz. O'zbekiston har doimdek pastda bo'ladi. Bu yerda esa o'zimizni telefon raqamimizni kiritamiz. Xo'sh, ana endi ikkinchi qatorga esa elektron pochta manzilimizni kiritamiz. Undan keyin esa yana elektron pochtamizni kiritamiz va parolimiz, maxsus parolimizni kiritamiz o'zimiznikini. Shundan so'ng yana biz parolimizni kiritamiz. Xuddi shu referral kod tasdiqlanishi kerak. Bu referral kodsiz ro'yxatdan o'tish imkoni yo'q do'stlar. Demak, xuddi mana shu ish bajarilgandan so'ng men shartlarga roziman degan tugma bo'lsa, ya'ni men insonman deb kapchani bosamizda. Bu yerda bizni odam ekanligimizni tasdiqlovchi savol beradi. Ya'ni mana shu rasmlarimiz tanlab chiqishimiz kerak. Bitta, ikkita. Biz mana tasdiqladik. Yana beradi. Xo'sh, biz ro'yxatdan o'tish uchun tayyormiz. Men o'zim hech qanday ro'yxatdan o'tmayman. Sababi to'g'ridan to'g'ri multi akkauntga o'tadi. Shu sababli multi akkauntni Island ilovasi orqali qilish maslahat beradi. Island ilovasi esa bizni boshqa videolarimizda to'liqroq tushuntirib berilgan. Ushbu videoni ko'rish orqali bemalol qatnashishingiz mumkin. Wildcash ilovasida $18 pul ishlash orqali o'rgatilgan Islandda multi akkaunt qilish. Demak, hozir men bu yerda ro'yxatdan o'tmayman va login degan tugmani bosaman. Biz login qilish uchun barcha ma'lumotlarni kiritamiz. Login degan tugmani bosdik mana. Biz hisobimizga kirdik. Agar sizda xuddi mana shunday menyu chiqsa, mana buni bosib akkauntingizdan chiqib boshqa yerdan ro'yxatdan o'tishingiz mumkin bo'ladi. Multi akkaunt qilishda hushyorlikni talab qilinadi. O'zingizga ehtiyot bo'ling. Mana shu 3 nuqtani bosganimizdan so'ng bizga inactivity code kerak bo'ladi, ID kerak bo'ladi. Yoki biz do'stlarimiz taklif qilmoqchi bo'lsak, mana referral kodimiz invitedlik. Link. Invited bo'limiga kirgan paytimizda referral kodimiz bor. Buni kapirat qilib, do'stlarimizga taklif qilganimiz uchun ham biz minima tokenlar olamiz. Har kuni bizga 1 minima tokenni beradi. Demak, biz bu yerdan chiqamizda Invi inactivity code o'tamiz. Xuddi shunaqa inactivity code sizlarda ham bo'ladi. Bu kodni bemalol olib ishlatishingiz mumkin bo'ladi. Sababi bu kod bizga eng kerakli narsa. Buni hech kim berishini maslahat bermas edim, chunki to'g'ridan to'g'ri sizning hamyoningiz ulanishi mumkin. Ikkinchi narsa, to'g'ridan to'g'ri sizning hamyoningiz ulanishi mumkin, lekin sizning elektron pochta manzilingiz va boshqa ma'lumotlar boshqa bo'lib qolaveradi do'stlar. Demak, buni kapirat qilib olamiz. Xo'sh, get start bo'limiga o'tamizda. Endi biz o'zimizga Android ilovasini tanlaymiz. Android ilovasi Google Play'da bor albatta. To'g'ridan to'g'ri yerni yuklab olsangiz bo'ladi. Mana bu yerda bir xil qadamma qadam hammasi o'rgatilgan. Men buni sizga oddiyroq qilib o'zi tushuntiraman yana. Xo'sh, demak, endi biz minima ilovasiga kiramiz. Men minima ilovasini o'chirib tashladim va qaytib noldan mana shuni ko'rsatmoqchiman sizlarga. Zero yaxshiroq tushunib olishlaring uchun. Play Market'ga kiramizda minima deb qidiramiz. O'rnatish degan tugmani bosib, ustunga qilib olamiz buni. Shuni ham unutmanglar do'stlar, men video orasida kod yozib ketdim. Agar shu kodni topganga Binance ga CryptoBox bo'limi orqali ushbu kodni kiritsa, $5 mukofot oladi. Kim agar ushbu kodni olsa, albatta oladi. Endigi bizning maqsadimiz har doim videolarimizda $5lik mukofotni joylashtirib borish. Agar sizga qiziq bo'lsa, videoni oxirigacha to'liqroq ko'ring. Video oddiy yashirib qo'yilmaydi videoda. Kodlar juda ham nozik joylarda yashiriladi. Shuning uchun videoni diqqat bilan ko'rishni maslahat bergan bo'lar edim barchangizga va shuni ham unutmanglar. Ushbu kod 24 soatgina amal qiladi. 24 soat davomida topishingiz kerak bo'ladi.
Agar topolmasangiz, CryptoBox 24 soatdan keyin kuyib ketadi. Demak, qatnashishingiz mumkin bemalol bu narsa uchun. Va do'stlar, iltimos qilib qolaylik, kanal rivojlanishi uchun kanalga obuna bo'lib qo'yishni va like bosishni ham unutmanglar. Shuni bundan tashqari do'stlaringizga taklif qilsangiz ham biz xursand bo'lardik. Kanal qancha rivojlansa, bizning videolarimiz shuncha ko'payadi va sizga ma'lumot yetkazib berishimiz shuncha tezlashadi. Qo'yish, ochishdan tugman bo'lsamiz, ustunga qilib bo'lindi. Endi ilova ba'zi bir ma'lumotlarni o'ziga yuklab oladi. Bunga e'tibor bermaysiz. Ba'zilar mana shu yuklab olayotgan paytda juda ko'proq megabayt sarflab qo'yadi. O'sha uchun o'chirib tashlayotganiga yo'q, bunday qilmanglar. Hozir men hammasini bir boshdan tushuntirib beraman bu narsani nima uchun. Chunki ba'zi bir ma'lumotlar yuklanadi, undan tashqari ham yo'llar ulanadi, brauzerlar ulanadi. Mana shu narsada ulanish kerak bo'ladi. Demak, kanishni mana yuklab oldi. Va bundan tashqari to'g'risini aytib o'tish kerakki, minima programmasi quvvatni juda ko'p sarflaydi. Ya'ni bir kechada 87% gacha menda quvvat sarflayapti. Ayniqsa kechasi juda ko'p sarflaydi. Shunga ham e'tiborli bo'linglar. Qo'yish okay degan tugman bo'lsamiz, biz ruxsat berish tugmasini bosamiz. Hozir buni ham yo'lini aytaman. Ok, biz tasdiqlandik. Qo'yish mana ko'rishingiz mumkin, minima ilovasi yangilangan holatda. Eski bo'lganlar eskisini o'rniga yangisini olishlari kerak 31 dekabrga qadar. Demak, bizga inactivity programma bo'limi kerak. Mana shu programma kerak bizga bo'limi. Bizlar bo'yi saytdan yuklab olgan maxsus kodimiz bor edi. Kimnidir esi bo'lsa, boshida ko'rsatuvdik. Mana OX boshlangan harfchalardan iborat. Xuddi mana shu kodni biz mana shu yerda start qilamiz. Xo'sh, xuddi mana shunday qilamiz. Shundan tashqari qilib bo'lganlaringizdan so'ng update degan tugma bo'ldi. Biz update degan tugman bosdik, xuddi mana shunday saqlanib bo'ldi. Har safar biz tokenni qabul qilib olayotgan paytimizda bir kunda bir marta mana shu update degan tugman bosishimiz kerak bo'ladi. Bu bizga tokenni qabul qilib olishini bildiradi. Go to my invite kodni bosamiz va mana har kuni 13 marta ishlatganman, juda kam ishlatganman, to'g'ri. Bunga e'tibor bermaysizlar, zarar ko'p ishlatgan paytda buni o'chirib tashlayverdim. Va do'stlaringizdan taklif qilgan paytlaringizda mana shu yerda bunlarda hammasi. Bu juda ham oddiy. Bu yerda hech qanday qiyinchilik narsa yo'q. Mana bu yerda ham barcha do'stlaringizni parollar bor. Bu yerda esa inactivity kodini o'zgartirish imkoniyati bor. Buni ko'rsatmayman, o'zingiz qilib olasizlar. Buyerdan chiqib ketamiz. O'sh bizaga yana valid kerak. Valid hozircha turaversin. Bu ochilmapti hali. Mana bu fayllarni bizga o'chirib tashlaysiz mumkin. Keyincha buni ustunga qilish muammo emas. Keyin do'stlar shuni ham unutmanglar. CryptoBox'ning kodi alohida harflarda ko'rsatildi video orasida. Har qayerda ana shu so'zlar orasida, ya'ni platformani ko'rsatayotgan paytda so'zlar belgilab ketdim oq rangda. Diqqat bilan e'tibor berishingiz kerak bo'ladi. Shunda kim topsa, agar CryptoBox'ni bemalol qabul qilib olishi mumkin. Futuri cash bo'limlarini o'chirib tashlaymiz. Xo'sh, men sizlarga o'zi aytdimki, bu zaryadni kamroq sarflaydigan qilishni ham o'rgataman dedim. Hozir buni ko'rsatamiz endi. Bu uchimiz minimum ilovasini ustidan bosib o'tiramizda, mana bu nuqtacha bo'lsamiz, ya'ni bunda o'chamiz bo'lsamiz. Xo'sh, pastga o'tamiz, batareya uni zarflashini bosamiz. Mana bu yer cheklanmagan, ya'ni siz quvvatingizni xohlagan miqdorda foydalanish mumkin. Biz buni cheklanga o'tkazib qo'yamiz. Shuning uchun ishlatib bo'ldingiz, shunga qabul qilib oldingiz. Ertaga qabul qilishingizdan oldin 1-2 soat oldin buni cheklanmaganga o'tkazasiz. Reward tugmasini bosish orqali tokeningizni qabul qilib olishingiz mumkin bo'ladi. Bu juda ham oddiy. Degan hamma tushunadi deb o'ylayman bu narsani. O'sh bu yerda boshqa hech qanday narsa qolmadi. Bo'lish bizni kanalimizga ulanishni davom ettiringlar. Biz ma'lumotlar berishni davom ettiramiz, qiziqarli va bundan tashqari bizning boshqa loyihalarimiz haqida ma'lumotlar berilgan. Agar sizga qiziq bo'lsa, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Qo'llab-quvvatlayotgan barchaga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Xayr, salomat bo'ling.